Sutingiz yetayotganligini taglik orqali, ya'ni pampers orqali tekshirib ko'ramiz. Sutingiz yetayotgan yoki yetmayotganini biza chaqalog'ingizni pampers orqali tekshirib ko'rishimiz mumkin. Ko'krak yumshab qoldi degani sut tugadi degani emas. Sut oqib chiqmasligi ham sut tugadi degani emas. Chaqaloqlar tug'ilgan paytida boshida tagliklaringiz, ya'ni pampersingiz kamroq ketishi mumkin. Chunki boshida birinchi 2-3 kunda sutingiz sekin kelishi mumkin. Ya'ni maloziya bilan birinchi og'iz suti bilan chaqalog'ingizni emizasiz. Bunda albatta sut kam bo'lganligi sababli tagliklarni kamroq almashtirasiz. 2-3 kundan boshlab sutingiz ko'payganda chaqaloqlar tagliklari har 3 soatda to'ladi. Agar farzandingizni emizsangiz ham, lekin tagliklarni tez-tez almashtirmasangiz, ya'ni 3-4 soatda, ya'ni farzandingiz kam emayotgan bo'ladi. Chunki kam siyayotgani hisobiga. Agar sizni farzandingiz yaxshi emayotgan bo'lsa, ya'ni sutingiz yaxshi, yetarli bo'ladi. Siz buni tagliklarni, ya'ni pampersni har 3-4 soatda almashtirayotganingizdan bilishingiz mumkin. Buni mana yosh onalar, endi ona bo'lganlar tushunmasligi mumkin. Shuning uchun siz taglikni olasiz va 3-4 qoshiq suv solsangiz ham taglikni ho'l bo'lib qolganidan, rangi o'zgarganidan, taglik og'irlashganidan bilishingiz mumkin bo'ladi. Agar farzandingiz tagligi har 3-4 soatda almashmasa yoki ichi kelmasa, besiga qo'shmayotgan bo'lsa, значит sizning sutingiz yetmayotgan bo'ladi. Bu videoni suti yetmayotgan onalarga yoki sutim yo'q, bolam to'yyaptimi deb o'ylayotgan onalarga yuborib qo'yishni unutmang. Bundan da ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, menga obuna bo'lishni unutmang.